banda so'rasa tazarru bilan butun vujudi bilan Allohga yuzlanib, qalbi, tili bir bo'lib Allohdan so'rasa, albatta Alloh azza va jalla bu bandani duosini ijobat qilishligini kafolatini beryapti. Ayting Muhammad sallallohu alayhi va sallam, banda mendan duo qilib so'rar ekan, albatta men unga yaqinman va men uni so'rovini, duolarini ijobat qilaman deyapti Alloh azza va jalla. Oyatda men bandamga yaqinman degani bu makon jihatdan emas, makon yoki masofa jihatdan insonga yaqinman degani emas bu. Alloh taolo laysa kamithlihi shay'un. Biror narsaga o'xshamaydigan zot. Makon tutmaydigan zot. Lekin men bandaga yaqinman degani, men bandani holatini bilib turuvchiman, qalbidan o'tgan narsani ham, uni so'zlarini bilaman, uni amallarini ko'rib turuvchiman. Nima so'ramoqchi bo'lgan, nima talabini bilaman demoqchi Alloh taolo. Men yaqinman degani shu.